Yech. Sangacha man. Sizgacha man uyda dam olib yotadigan kunim deyarli bo'lmagan, har doim ishda bo'lganman. Sangacha man birorta ayol zotidan bunchalik qo'rqmaganman. O'zi вообще-то qo'rqmaganman. Yo'q, unaqa emas. Ani qattasiz desang, xullas qo'rqaman. Qo'rqadigan joyda bo'lasizmi? Yo'q. Sizgacha mani asabimni buzgan odamga jim, mayli deb o'tib ketmaganman. Sangacha man asabimga xohlagancha hech kim o'ynamagan. Xohlagan gapini gapirib. Sizgacha menga hech kim sababsiz gul bermagan. Sangacha man hech kimga topgan pulimni qo'shqo'llab olib kelib bermaganman. O'zim ishlatmayapman-ku. Man ham o'zimga ishlatganim yo'q, eng qizig'i. Yo, to'g'ri, lekin sizgacha menga "Ma, pul, xohlaganingni ol" deb hech kim bermagan, pul o'zim ishlab topganman. Sangacha man o'rtoqlarim bilan har kun ko'rishganman. Man ham dugonalarim bilan har kun ko'rishganman. Endi ayol kishi uyda o'tiradi, lekin erkak kishi o'rtoqlaridan ajralib qolishi bu yaxshi emas. Sizgacha man ozg'ingina qiz edim. Demak, man yaxshi boqyapman sani. Bunday yaxshi boqmang, пумпи qiz bo'lib ketsin. Ertadan har kun makaron va smuzi ichilinsin. Smuzi. Selderey bilan. Sangacha man birorta ham qiz bilan gaplashmaganman. Ebe. Bu рекламный pauza edi. Kulgu vaqti, azizlar. Sizgacha man hech kim paypog'ini kiydirib qo'ymaganman. Dadam kim kiydirganman. Bitta zo'rini aytaymi? Hmm. Sangacha man hech qaysi qizni bunchalik sevmaganman. Sengacha yo'llarim bu vaqtincha manzillar. Sengacha qo'llarim tutib begona dillar.